Hürmetli vatandaşım, bugünkü leksiyemizni başlaymiz. Sizlerge ma'lum George Soros efendinin hikayesi bir kızık hikaye oldu. Hazır bütün torbetlerini muşu gep kaplap gitti. Bugün yani muş doğurdu tohtalımız vatandaşım. George Soros o belgelik aksiye bazarıga zor külemde meblağ saldı. Jungo quruqdap qo'yishga g'azablendi mavzuli xabar 1-ayning 27 kuni Vanvi tor betida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Iqtisod tuvalga sirilishga boshlaganda xalq pulining qimmati tushib, mablag' tashqariga qaytishga boshlaganda xam neftning bahosi tushib ketganda Jungo'nun aksiye bozorida her payının, her bir payının bahası ciddi düşüvatqanda 26 günü yan bir qatam payçek baha düşüş opti yüz berip düşüp to'xtash manzilisi barliq keldi. Jungo'nun Şanghay şehrida payçek bahası 6% düşüp ketdi. Mana shundaq bir vaziyatda pul muamele esasıdır timsah deb ataladigan George Soros efendi Jungo to'g'risida so'zlab o'zlik so'zga hujum qilib kelayotgan quruqdab qo'yish sadolari Jungo yuzlangan bir vaziyat bo'lib qoldi. Navbatdagi iliqidek vaziyatda George Sorosning Jungo'nun pulini Shangang pulini quruqdab qo'yaman deganligi, bu yerda quruqdab qo'yish degan ma'no bu pulni pahallashtirish, ya'ni qimmatini tushirib o'tish. Shuni bilan paychek bozorida pul muomala sohasida pul urishi, ya'ni muomala sohasida pul urishi boshlash va urishi qilish. Endi oxirgi natija qanday bo'ladi lekin bu bir bizning qarashimiz savdo sohasidagi raqobat. Jungo endi boshqacha o'ylamasligi kerak. Jungo'da davlatlik matbuotlar o't kuchini markazlashtirib, orqa-orqadan hujumga o'tdi. Xabarlarga asoslanganda George Soros Jungo'ning o belgilik pay bozoriga 20 milliarddan 30 milliardgacha mablag' solgan. Bundaq aytganda Jungo'ning hozirgi bozordagi paychek bozordagi pulning o'yinlib yurgan pulning soni 20 trillion yoki 30 trillion deb hisoblasangiz, buning 30% George Sorosning puli bo'ladigan bo'lsa, bu intayin zo'r gap. Vatandoshlar intayin zo'r gap. Jungo'ning paychek bozorida baho tushish to'xtamayotgan bir vaqtda George Soros Osiyo pulini, jumladan xalq pulini quruqdab qo'ydiganligini jakarladi. George Soros o'tgan payshanba Shvetsariyada Davos munbirida yig'in qatnashganda Filmborg agentligining ziyoratini qabul qilib, Jungo iqtisodiy qattiq o'ltirib qoladi deb ko'rsatdi. Xalqarada Osiyo pulini, xalq pulini quruqdab qo'yish sadolari ko'tarilganda Xinhua agentligi 23 kuni ogohlantirish berib, xalq pulini quruqdab qo'ydigan bo'lsang, qonuniy javobgarlikka tortilasan deb ko'rsatdi. 25 kuni Xalq gazeti ingliz tilida maqola e'lon qilib, Jungoni quruqdab qo'yg'uchilar bozorda mag'lub bo'ladi. Mavzuliq maqolada Jungo o'zgarayotgan bir mezgilda, Jungo to'lg'oq azobini tortayotgan bir mezgilda Jungoni quruqdab qo'yish aqlona ish emas deb ko'rsatdi. George Sorosning Jungo pulini quruqdab qo'yish to'g'risidagi bayonotni anglagan Jungoning vaziri Li Keqiang 25 kuni bu kimning qoidasi ekan deb g'azablandi. Jungo'ning raqobatchiga taqobil turish harakati 1 yildan ortiq vaqtni boshdan kechirdi. Oraliqdagi farqning nihoyat zo'r ekanligi oshkorlandi. Jungo bilan raqobatlashadigan raqobat kuchi tarafdan va Jungo raqobatlashadigan Jungo o'zidagi raqobat kuchining o'rtasidagi farqning intayin zo'r ekanligi oshkorlandi. Bozorni qutuldirish jarayonida boshqaruvchilarning ichidan bozorni yorlantiruvchilar chiqdi. Ya'ni bu deganlik Jungoning ichki qismida moslashadiganlar chiqdi. Ahvol kishini eg'ir andishiga soldi. O'tgan yil 6 oyda Jungoda belgilik paychek bozori ofatga uchraganda
Cungo taraf Amerika'nın Stadil şirketi arlaştı dep töhmet çapladı. Emdi bu yıl George Soros özü yetip gelip buran çapkon köklerdi. Alatopollan köterdi. Her işkisi Cungo iktisadını gumran kılışını, Cungo'nun baylıkını bulantalan kılışını oylaydı. Cungo aksiya bazarı, Cungo taşkı privat bazarı bir yeni devirlik Yapon karşı uruşunu baştan köçürmekte dep görsetti. Cungo matbuatlar.